judayam yaxshi savol bo'ldi va bu o'zini sevish haqida, o'zini sevish kerakligini, o'zini qadrlash kerakligini judayam ko'plab insonlar biladi, tushunchasi bor. Lekin bitta no tarafi bor. Hamma ham qanday qilib o'zini sevishni bilmaydi, tushunmaydi va bu esa eng katta muammo. O'zini sevish qanday bo'ladi? Mana men sizlarga qisqa qilib savol beraman. Qachon siz o'zingizni sevasiz? Mana shu savolni orzularimga magnetman nomli kursimiz ishtirokchilariga berganimizda quyidagi javoblar keldi. Qachonki o'zimga yaxshi ko'ylak olib berganimda, oyligim chiqqanida, oyiga 5000 dollar daromad qilganimda yoki kimdir meni maqtaganda. Mana shunday javoblarni birin-ketin o'quvchilarimiz yozdi. Endi e'tibor bering. Agar bu savolni o'zingizga berib ko'radigan bo'lsangiz, sizda ham xuddi shunday narsalar chiqadi. Lekin bu esa o'zini sevadigan insonning sifatiga kirmaydi. Nimaga? Nimaga? Aytaylik, 5000 dollar men daromad topadigan bo'lsam oyimga, men o'zimni sevaman dedingiz. Xo'p, 5000 dollar topdingiz. Undan keyin nima bo'ladi? Shumla orzingiz tugadimi? Yo'q. Endi men 10000 dollarga chiqmoqchiman deysiz. Yoki bo'lmasa men yangi ko'ylak olganimda o'zimni sevaman deysiz. Xo'p, yangi ko'ylak oldi. Shu bilan bo'ldimi? Yo'q. Undan keyin yana boshqa narsa ko'rinadi. Ya'ni bu xuddiki bitta tog'ni ustiga zo'rg'alashib, zo'rg'a tirmalashib chiqdingizda, men eng baland joyga chiqdim deganingizda undan baland tog'ni ko'rasizda, oho deysiz. Xuddi shu kabi. Ya'ni bu o'zini sevish siz biron narsa olib berganingizda, oyligingiz chiqqanda, birov sizni maqtaganda emas. O'zini sevish har doim shu yerda, shu zahoti bo'lish kerak. Masalan, uyquchimisiz? Uyquchiligingiz bilan seving o'zingizni. Dangasamisiz? Dangasaligingiz bilan o'zingizni seving. Ish yoqmas. Yoki bir qanaqadir bir o'zingiz yoqtirmagan odatlaringiz bormi? Aynan o'shani seving. Sizni deb qanaqadir bir ishlar bo'lib kelsa, nojo'yi ishlar bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni aybdor qilmang. Shunchaki bo'lish kerak bo'lgan narsa bo'ldi. Alloh aytgan narsa bo'ldi. Shunchaki bu yerda men sabab bo'lib qoldim. Vaholanki men o'zimni ayblamayman deb sevish. O'zini sevgan inson har bir soatda, har bir daqiqada, har bir sekundda o'zini sevadi. Qanday bo'lsa, shundayligicha qabul qiladi o'zini. Agar siz semiz bo'ladigan bo'lsangiz, semizligingiz bilan o'zingizni seving. Arvoq bo'ladigan bo'lsangiz, juda ham oriqchan bola, novcha. Mana shu arvoq, novcha holatingizda o'zingizni seving. Ya'ni o'zini sevish degani qisqa qilib aytganda inson barcha xato kamchiliklari bilan, o'zini yoqqan u yoqmagan sifatlari bilan qabul qilish degani. Vaholanki bu narsa 95%dan yuqori insonlarda o'lgan, ya'ni yo'q. O'sha o'zini seva olmagan uchun ham, o'zini sevish nima ekanligini bilmaganligi uchun ham juda ham ko'plab insonlar sevgi nimaligini, baxt nimaligini bilmay o'tib ketadi. Xo'sh, sizga savol. Siz o'zingizni sevasizmi yoki yo'qmi? Bu haqida kommentariyada fikringizni qoldiring. Sizlar bilan professional parapsixolog Tohir Jaysonov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.